Hurmatli obunachilar, YouTube ishbozlari, Chinozus kanali ashaddiy muxlislari. Ana Elyor akaning yana mollari bor ekan bu tomonda ham dalada xudo xolasa. Yangiyo'l tumani, Hamroq Tursunqulov markaz mufriyi, Beshari mahallasi. Yana dalaga o'tdik, dala tomonda ham mollari bor ekan. Hurmatli obunachilar, mana sigirni ashaddiysi yiriga dahshatib yo'q degan ekan mana. Va shkottasi xudo xolasa, ona bola sigir mana. Ranglari ola, xudo xolasa Elyor aka buni necha suvga beramiz aka? Turgan paytda 15 taga endi og'zi yem bermayapti, to'g'risi uyga olib chiqqani vaqti yo'q, talada yozib yetkazib kechqurun. Hozir taxminan 10 litr berib turgan bo'lsa kerak. 10 litr atrofida. To'g'risi. Lekin realni bilaman, uyda turganda yem bergan vaqtimiz 15 litr beradigan. Demak, ashaddiy zo'r qaragan paytda 13 ta, 10 15 taga suv bergan. Ha, zo'r yemlarni vaqtida yeb yaxshi qaragan. Hozir dala turibdi, 10 ta atrofida suv beryapti. Ha, hozir 10 ta bo'lishi. Mana shu sigir ona bolasini ko'rsatdi hozir ona. Aka, nechinchi bolasi mana buzoq? Mana bu yerda bolasi bor ekan. Mana 6-chimi bolasi bo'lsa kerak. 6-chi, 7-mi? Ha, demak 6-chi, 7-chi bolasi mana urvoch tuqqan ekan. Bu necha oylik bo'ldi aka buzoq? 4 oylik. 4 oylik atrofida mana. 4 oylik buzoqchamiz. Mana bu ham yaxshi katta ekan bu yer aka. Xudoga shu boyagi bug'oz sug'onachi ham shuni bolasi-da. Ha, bug'oz sug'onachi ham shu sigir. Yuqorida ko'rayotgan buzog'imiz ham shuni mana shu sigiri bolasi ekan. Shu 14-15 ta bergan sigiri bo'ladi. Bu ham mana 7-chimi, 6-chi bolasi. Mana aniq esda yo'q. Ranglari ola, mana 4 oylik buzoq, yirik buzoq ekan. Xudo xol mana. Urib qo'yilgan. Mana yillar qarama qarang. Bilin turdi yoshligidan buzoq g'unojillarimiz bor, qarang, yillarni qarang o'sha. O'sha yili sopqan yoshligidan qarang, 4 oylikda. Kelajagi bor g'unoji, xudo xolasa. Yeb ishlariga xudo xolasa garantiya beriladi. Hurmatli obunachilar, hurmatli chorva ishqibozlari, ona bolasiga olamadiganlarga mana ona bolasi urg'och 4 oylik. Mana buni onasini. Aka, bu bunga xudo xolasa qanchadan qo'yamiz aka endi? Aka, bunga konkretni bir oladigan joyi bo'ladigan bo'lsa, endi hozir bunga 26, 27 deb kelishtiraman deganda 27 dan 24 dan o'tib beraylik. 24 dan o'tadigan joyi bor. Xudo xolasa 24 milliondan o'tib bergan joylari bor. Demak, xudo xolasa 10 ta sutga deylik, 10 ta sutga dalada yurishiga joyiga, agar ichkarida yem berishi boshqacha. Dalada yeb turish mana dalada turibdan beda. Bog'da turgan mollar 24 million o'tib turgan joylari bor, xudo xolasa. Bolasi urg'ochi 4 oylik bolasi bilan. Mana yeb ichishga javob berishadi. Undan muammo yo'q. Xudo xolasa obunachilar qiziqqan chorva olaman, sigir olaman deganlarga aloqa chiqib qo'yadi xudo xolasa. Elyor aka o'zlariga. Ha, bu ham 150, 145 atrofida mana. Yirik sigir ekan-a. Ha, yeb ishlari zo'r xudo xolasa. Yuvosh sigir. Mana yillarni to'p qo'yiladi buni jonivor. Bu yerda ham sog'ilgan. Sog'ilgan-a bu. Aytay, mana rangi ham tiniq, yaltillab turibdi mana. Mana bu ham sizdan aka? Ha, bu sotiladi. Eng ashaddiy qiziqqanlar galishda ham zotli. Bu aka bug'ozina birinchisiga. Bug'ozi bu. Ha, birinchisiga bug'oz mana. Bug'ozi bilinib turibdi. Xudo xolasa galishda ham zotli g'unojin. Birinchisiga bug'oz. Necha oylik bug'oz aka? 8 oy, 8 oydan o'tib qolgan bo'lishi mumkin. Demak, yaqin o'rta bir 20 kun uzoq bo'lib turdi. 20 kun, 25 kun tug'adigan yosh g'unojin galishda ham zotli mana. Tanig'idan xudo xolasa boqaman, sigir qilaman deganlarga qidirib yurgan akalarimizga mana zo'ri turibdi xudo. Yangiyo'l tumanida. Aka, bunga yeb ichiga xudoga javob berasiz. Yillari qo'zoq bo'lgan ekan. Mana yillari qo'zg'ab mana. Voy jon. Bo'ldi, bo'ldi buni. Demak, bu ham 1.5 dan baland ekan, qarang. 1.5 dan baland. Baland ekan bunisi. Kattaroq bu. Qiziqqan ko'rganimizga bunga qanaqa narx qo'yamiz aka? Aka, buni ham 24 dan o'tib beramiz. 24 dan o'tib berasiz. Buni ham 24 dan siylagan joylari bor, xudo xolasa yeb ishlarga javob berishadi. 8 oydan o'tgan, 20 kun, 25 kun tug'adigan g'unojin birinchisiga. Xudo xolasa mana telefon raqamlar o'sha 93lik 120 121 90 89 88. Elyor aka xonadonlar. Bemorlar 24 soatda telefon qilishlar mumkin. Bug'oz g'unoj galishdan zotli g'unojin birinchisiga, ona bola sigir, 10 ta sutga bolasi urg'ochi. 24 soat telefonlar ishlaydi. Bemorlar aloqa chiqishlar mumkin. Mana yuvosh, xudo xolasa 10 litr sutga. Elyor aka charchamang. Kuningiz xayrli bo'lsin, bozoringiz bersin, xudo xolasa.